rostdan ham sen Xudo seni eshitmaydi deb o'ylaysanmi? Yoki u eshitib, ammo hech narsa o'zgarmasligidan qo'rqyapsanmi? Assalomu alaykum aziz bizning tinglovchilar va albatta har doimgidek biz dasturlarimizni eshittirishdan avval WhatsApp raqamimizni yodingizga solib qo'ysak. +998 889 977 333. Aziz do'stlar, bugungi bizning dasturimizning mavzusi esa bu Xudo sizni eshitish uchun qanday ibodat qilasiz deb ataladi. Biz har kuni ertalab tongda ko'zimizni ochganda qanday boshlaymiz? Choy ustidami yoki Xudoga bugun uyg'onganligimiz uchun minnatdorchilik bildirish tariqasidami? Nima deb o'ylaysiz? Sizda savollar bo'lishi mumkin. Bilasizmi aziz do'stlar, bu yerda bizga ibodat bu to'g'ri so'zlar, to'g'ri ohang, to'g'ri holat deb o'rgatishgan, to'g'rimi? Go'yo biror narsani noto'g'ri aytsang, Xudo bizni qo'ng'irog'imizni qabul qilmagandek. Bu xuddi biz yaqin insonimizga qo'ng'iroq qilganimizga yoki ayniqsa ota-onamizga qo'ng'iroq qilganimizda qo'ng'irog'imiz javobsiz qolishidan qo'rqamiz. Men ham shunday o'ylar edim. So'zlarni tanlar edim, o'zimni to'g'rilab olar edim, ibodatni qanday kerak bo'lsa, shunday boshlar edim. Lekin oxiri bo'shliq bilan tugar edi. Va bilasizmi, nimasi g'alati? Men ko'p ibodat qilar edim, lekin Xudo yonimda yo'qdek yashar edim. Keyin men quyidagini o'qib chiqqanman. Bu xalq menga og'zi bilan yaqinlashadi va meni tili bilan ulug'laydi, lekin uning yuragi mendan uzoqdir. Mato kitobi 15-bob 8-oyat aziz do'stlar. Va bu men uchun qo'rqinchli edi, chunki bu men haqimda. Biz ko'pincha Xudo go'zal bezalgan ibodatlarni eshitamiz deb o'ylaymiz. Lekin muqaddas kitobda qayta-qayta u mukammallarga emas, balki haqiqiylarga javob beradi. Egamiz yuragi singanlarga yaqindir va ruhi kamtarlarni qutqaradi. Bu haqida siz muqaddas kitobning Zabur kitobi 33-bob 19-oyatda o'qib chiqsangiz bo'ladi. Hammasini tushunib yetganlarga emas, balki endi yashirinmayotganlarga. Yurak singari zaiflik emas, bu rol o'ynashni to'xtatganga on. Hayotimda bir payt bo'ldi. Xudoga nima deyishimni bilmaganman. Rahmat deya olmaganman, chunki men uchun juda og'riqlik edi. Ishonaman deb ham o'ylamaganman, chunki bu yerda shubhalar mavjud bor edi. Yordam ber deb ham ayta olmaganman, chunki kutishdan charchaganman. Shunda men yagona rost so'zni aytdim. Xudo, menga og'ir. Men tushunmayapman. Men uddalay olmayapman deb aytdim. Balkim go'zal so'zlarsiz, izohlarsiz, eng yuqori darajadagi iymonsiz. Aynan ana shu onlarda men u yonimdaligini his qilaman. Muqaddas kitobda juda kuchli bir sahna bor. Farsi va soliqchi. Biri juda chiroyli ibodat qiladi, ikkinchisi esa hatto ko'zini ko'tara olmaydi. Xudo, men gunohkorga rahim qil. Luqo 18-bob 13-oyat. Va Iso aytadi. Aynan u oqlangan deb. Nima uchun? Chunki Xudo so'zlarining balandligini emas, yurakning rostligini eshitadi. Sen jim turasan, Xudo eshitadi. Sen yig'laysan, bu ibodat bo'ladi. Sen bitta so'z aytasan, u uzun nuqtalardan kuchliroq bo'ladi. Biz ko'pincha aytamiz, Xudo javob bermadi. Lekin muqaddas kitobda boshqacha aytiladi. Ular chaqirmasidan oldin men javob beraman. Ular hali gapirgandayoq men eshitaman deb aytdi. Ishayo 65-bob 24-oyat.
ba'zan Xudo jim turadi. U eshitmayotgani uchun emas, balki u bilan faqat javob olish uchun emas, balki uning yonida bo'lishni o'rgatish uchun. Ibodat bu muammoni hal qilish tugmasi emas. Bu uchrashuv makoni. Xudo eshitishi uchun qanday ibodat qilishni bilmoqchimisiz? O'ynama, o'zingni boshqacha ko'rsatma, o'zingdan yaxshiroq bo'lishga urinma. Yuragingni uning oldiga qo'y deganidir. Zabur 61-bob 9-oyat. Filtrlangan versiya emas, to'g'rini emas, balki haqiqiyni aytish kerak. Shubhalanyapsizmi? Ayting. G'azabdamisiz? Ayting. Qo'rqyapsizmi? Ayting. Xudo sizning haqiqiy his-tuyg'ularingizni ko'tara oladi. Ehtimol siz uzoq vaqt ibodat qilmayotgandirsiz. Chunki men noloyiqman deb o'ylayapsiz. Lekin haqiqat shundaki, ibodat munosiblar uchun emas, balki muhtojlar uchundir. Xudoga yaqinlashinglar, u ham sizga yaqinlashadi. Yaqub 4-bob 8-oyat. Bilasizmi aziz do'stlar, bu yerda qanday qilib duo qilsam ekan degan so'zlar mavjud bo'ladi. Siz qachon so'nggi marta Xudo oldida yashirinmagan edingiz? Bilasizmi aziz do'stlar, men boshida sizlarga aytdim, menda shunday bo'lgan. Bu mening hayotimda ko'p marotaba shunday bo'ladi. Gohida men ibodat qilganimda menga shunday tuyuladiki, Xudoga qilgan iltijolarim mana shu patologdan yuqori turmaydi aziz do'stlar. Lekin unda emas. Xudo oldimda faqatgina men bu ibodatga qanday qarayman? Bu muammolarimni hal qiluvchi tugmami yoki uchrashuvmi degan savolni berib o'tdim o'zimga. Nima uchun men o'zimni mana shunday g'azablanganman, shubhalanganman? Aziz do'stlar, shubhalar paydo bo'ladi. Bu ham bor. Ishonch yo'qmi? Bor. Bilasizmi, men hayotimda Xudoning oldiga kelganimda, jamoatda bo'lganimda, va'zlarni eshitganimda, Xudoga qo'shiq orqali o'zimning hamd sanolarimni aytganimda, qachon mening yuragimda, siz o'ylaysizki, mening yuragimda gumon, shubhalar bo'lmaganmi? Bo'lgan. Yoki aytaylikki, kommentariyda qancha insonlarning kommentariyalarini o'qib, yuragim, ko'nglim og'riydi. Boray, o'qimayman boshqa. Nima qilaman? Meni mana shunaqa qancha haqorat so'zlarni eshitdim. Aziz do'stlar, bo'lgan, hammada bo'lib keladi. Lekin eng munosibi, eng to'g'ri, eng yaxshi yo'llardan biri bu albatta irodadir, iymondir. Agar qalbingizda, yuragingizda bu narsa bo'lsa, Xudo sizni tashlab qo'ymaydi va bu narsa doimo yuragingizda, qalbingizda, ongingizda bo'lishi kerak. Chunki Iso Masih hech qachon tashlab qo'ymaydi. Bilasizmi, Iso Masih aytganki, mening ismimni aytganlaring uchun sizlarni qarg'ashadi deb. Mening hayotimda ham shunday bo'lgan aziz do'stlar. Bilasizmi, mening yaqinlarim men bilan 3 yil gaplashmagan. Nima ekan? Men iymonimni sotganman. Lekin aziz do'stlar, men bilaman bu haqiqat. Chunki ibodat orqali hayotimda mana shu ajoyib mo'jizalar bo'lgan. Xudoyim meni tashlab qo'ymaganiga men million marta komil bo'lganman. Va albatta aziz do'stlar, ibodat qilganimizda o'zimizni chiroyli, go'zal, qandaydir bir o'rganib, yodlab olgan so'zlar bilan ibodat qilmasligimiz kerak. Birinchi o'rinda ibodat yuragimizdan, qalbimizdan chiqishi kerak. Va shundagina bizning albatta ibodatlarimiz qabul qilinadi. Men o'ylaymanki, bu bor narsa. Siz muqaddas kitobni o'qib chiqishingiz mumkin. Muqaddas kitobda juda ham ko'plab dalillar mavjud. Va mana shunday asnoda dasturimizni yakunlayotganmiz. Sizlarga savol bermoqchiman. Siz oxirgi marta qachon duo qilgansiz yashirinmasdan? Bizga WhatsApp orqali murojaat etsangiz bo'ladi. Sizlar bilan xayrlashib qolamiz.